Assalomu alaykum, aziz do'stlar. O'zbekistondan Rossiyaga va Rossiyadan O'zbekistonga yengil mashinalar xizmatini taqdim etamiz. Murojaat uchun raqamlar: +7 965 172 09 09, +998 94 854 31 31 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, o'z o'rningizni band qilishingiz mumkin. Hujjatlaringizda muammosi bo'lsa ham va Золотая Koronadan qarzingiz bo'lsa ham, muammosiz olib ketishga kafolat beramiz. Unutmang, biz sizlarga har doim eng yaxshisini va eng ishonchlisini taqdim etamiz. Videoga layk va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Allohimga omonatsiz. E'tiboringiz uchun rahmat.